Mazza. Yengil ham tortib oldim. Barchaga do'stlar, salom. Sizlar bilan men o'sha Shoh Gamingman. Va do'stlar, sizlar bilan ko'rishib turganimdan men bajoyatda xursandman. Sizlar ham ancha mendan xursand bo'lsangiz kerak. Anchadan beri unaqa videolar olmayotgandim. Va mana olaman. Xo'p, unda boshladik. Oh, har doimdek ertalabdan mana bunga qo'y. Oh, mazza. O, muzdek havo kelyapti ertalab soat 10da ham turadimi odam? Eh. Mayli, do'stlar. Qani? U yaxshimi? To'xtanglar, o'yinni o'zi yaxshimi? Okey, bo'ldi. Xo'p, endi do'stlar, bu yoqqa o'tib har doimdagi bilasizlar, ijoddan boshlaymiz. Uy, uy. Sal ketib qoldik, do'stlar. Mayli. Hop, endi qo'lni yuvamiz. Hop, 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 hop. Xo'p, vannaga tushmayman, bo'ldi, yetadi. O'zi vannaga nimaga tushishim kerak, do'stlar? Maza qilib ovqat yeb bo'ldi. Xo'p, televizor ko'rib, nyom, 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 nyom. Oh, mazza. Bo'ldi, ventilyator yoqiligi uchun mazza, lekin puli ichib yuboryapti bu yaramas ventilyator. Xo'p, do'stlar, endi poliz ekinlariga qarash kerak. Xo'p, sabzi bormi? 5. Mayli, kerak emas menga, ko'rishmayapti. Anu ketmonim qani meni, do'stlar? Mayli, ketmonga solib qolamiz. Ketmonim nimaga yo'qoldi? Xo'p, texnik muammolar. Xo'p, endi biz, do'stlar, верстак im ham yo'q, man bechorani ko'chaga chiqaychi. Xo'p, верстак ka buni bu narsa qayerdan keldi menga? Aytgancha o'rtog'im berib ketgandi menga, adashmasam. O'rtog'im narsalar bilan berishim kerak. Xo'p, endi do'stlar, anaqa o'rtog'imga berib kelay mana bu narsalarni. Xo'p, o'rtog'im mashina, eh, kalitini oling mashinani, do'stlar. Ertalabdan shu menga bosh og'riq kerakmidi? Kecha bekor olib qolma shu o'rtoq yaramasdan. Xo'p. Okey. Mana shu eshik ochamiz. Okey. Hop, sakrab o'tib. Okey. O'tiramiz, to'xtanglar. Bo'ldi. Bo'ldi. O'tirib. Qayoqqa o'tirdim man? Jinnimanda, do'stlar, xo'p. Endi buni kalitni tiqamiz va benzin yo'qmi? Mayli. Bo'pti, shundoq ketaveraman. O'rtog'im unchalik zo'r emas. Xo'p, do'stlar. Xo'p, endi eson omon o'yinga ham kelib oldim. Mana buni bu yoqqa qo'yamiz. Xo'p, endi poliz ekinlariga qarab kelishimiz kerak, do'stlar. Nima bu? Jenny nima? Jenny House? Do'stlar, bu nimaligi bilmadim. Bu o'rtog'im esinglarda bo'lsa, o'tgan qismda o'rtog'im nima qilganini hamma biladi. Kim keldi endi bu yoqqa, o'g'ri? Bir житель lardan so'rab ko'rishim kerak, nima deyman. Xo'p, bitta житель lardan so'rab ko'raylik, xo'p. Xo'p. Merdan so'rab ko'raman. Kirur. Okey, demak, mer uyda ekan. Xo'p. Voy. Assalomu alaykum, mer. Va alaykum assalom. Keldingmi, Shoh Gaming? Nimaga kelding o'zi? Gapir. Ani uyga kim ko'chib keldi, anu mani o'rtog'im uyiga? Ye, yuraman. Bilgandim o'zi so'rashgini sen yaramasdi. Mayli, aytaman. U uyga bitta Jenni degan qiz ko'chib keldi. Jenni. Uchi u nima desam bo'lar ekan, a? Chiroyli ekanda, manga yoqib qoldi. Bo'pti, qilma, kirsang bilasan kimligini, tanishib olgin o'sha bilan. Xo'pmi? Xo'p, mer, qanaqasiga Jenni deydi. Xo'p, mer. Ё-моё. Что-то не то, do'stlar. Sal qo'ng'ir qilamiz, hazillashdim. Bo'pti. Uyga borib anaqalaringni qil, nima edi? Nima edi? Polsan tozala tezroq, ko'rmayapsanmi? O'zing yotibdi chetda. Bo'pti, mer, xo'p. Onangni g'alatim ber. Oh. Bularni o'zi itlar qilsa, man nima tozalashim kerak ekan bularni kallalariga. Men o'zimnigan tozalayman. Kim ekan u? Do'stlar, video o'zi boshlanishidan kim qo'shib keldi ya? Oh, ko'zim qichyapti, do'stlar. Aytgancha, kanalga obuna bo'linglar. Anu, anaqa bor, kanalga obuna bo'lmasanglar, kallanglarga hech narsa qilmayman. Obuna bo'lib qo'yinglar, zo'r videolar chiqishda davom etyapti. Endi ko'ramiz endi hozir bo'ladi. Voy, kallangga oyoq. Mayli. Xo'p, endi bu yerda mundoq qilib ekib yuborishini qilib yuboramiz. Kech payt bo'lyapti, ertaga demay jinning oldiga borib. Hech narsa, oddiy ob-havo yaxshimi deyman, do'stlar. Ha, bo'pti. Endi men ularni uyimga tiqib qo'yaman. Oylik topshirish paytida berishim kerak va uxlayman. Jinning oldiga tezroq kirgim kelyapti, do'stlar. Sevib qo'yaman hozir. Sevib oling. Xo'p, okey. Tiqamiz buni. Buni tiqamiz. Bu yoqqa bunga tiqmasak ham mayli. Sandiqqa solib yuboramiz, do'stlar. Va esa uxlab yuboramiz. Короче, uxlash endi. Xo'p. Yana bir yangi tong. Ertalab bo'ldi. Endi kecha mer anaqasini eshitganimdan keyin o'tam qishib ketyapti, do'stlar. Tezroq sevib oling. Oh, что-то yomon chiqdi, mayli. Tezroq qo'l yuvish kerak. Chuk, chuk, chuk. Давай, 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 tezroq. To'xtanglar. Yasanib, yuvinib, taranib boraman. Oh. Xo'p, endi bu kiyimni almashtirsam, ovqatni bo'ldi, yetadi menga. Qo'limni yuvib. Давай, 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 tezroq harakat qilsamchi, lattaman esa yana harakat qiladimi? Xo'p, kameralar. Telefonim qani mani? Telefonni nomerini olishim kerak edi, telefonim ham yo'q. Oy, soat 8 bo'libdi soat. Xo'p, demak, do'stlar, telefonim qani mani? Kim anu? Do'stlar, что-то bo'ldi, давай mana qo'y. Bo'ldi, bismillah. Xo'p, do'stlar, ketdik. Yo'q, man yo'q, bu kim bu? Voy, voy, qarama. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshi? Yaxshimisiz? Yaxshi, o'zingiz yaxshimisiz? Hop. Do'stlar, sevib qo'yaman. Yaxshiman. Обед окрошка bilan urdi. Go'shtni. Uxti, do'stlar, manimcha uylanaman. Uylanam katta. Ko'rdinglarmi uni? Hozir sevib qo'yaman. Bo'ldi, unaqa gaplarni gapirmasdan. Xo'p, kim mashinasi bu? Nahotki mana shu man nima qilishni bilaman, do'stlar. Ko'tim chidamayapti oxiri. Hozir oldiga boraman-da uni. Xo'p, do'stlar, nima qilsam ekan? Короче. Siz nimaga bu yoqqa ko'chib keldingiz? Sizdan maqsad nima? Nimaga tergov qilyapsiz? Ko'chib keldim, bo'ldi. Menimcha shoptolingiz katta. Ё-моё. Nima balo bo'lyapti? Eh. Короче, bu videodan yosh bola chiqib ketinglar. Eng qizig'i o'zim ham yosh bolaman. Kallangga oyog'im yechdi. Qanisa? Voy, kallangga uray. Hozir mer bilan gaplashib keling. Чё-то siyib qo'ydim. Oy, ey mer. Oy doma. Nimaga bostirib kelsan? Ko'tingga tiqib, xona tiqaman, hey. Nimaga bostirib kelding? Bitta anu qiz keyin uncha katta katta buni. Xalashni mer. Ye, do'stlar, чё-то bandito. Demak, o'shaga o'ylasa, biz to'g'risini ayt, sevib qoldik-da, to'g'risini ayt. To'g'risini ayt, aldama. Mer, to'g'risini aytaman, sevib qoldim. Shu mana shunga erga tegib ko'rsammikin? Erga deman. Endi nima? Endi bu qo'yma. Mer, iltimos, mana shunga to'y quramiz, to'y quramizmi? Короче, o'zing bilasan, menga вообще. Bo'pti, o'zing. O'zing nima qiling, lekin chiroyli gap yoqqandi, lekin qara, lekin. Amir, ketdim man, kallangizga oyog'im sizga. Nima? Kechiring, bo'ldi, hazillashgani bo'pti. Sekingina. Do'stlar, sizga yubordimi? Ух ты. Чё-то bu повод boshqacha bo'ladiganga o'xshaydi. Ey, anaqa villager, ana qizni taniysanmi? Ha, u meni sevgilim, nima edi? Ha, nima qilmoqchisan? Kunda ikki marta aytiraman deysan. Mayli, o'tgan safar nima bo'lgan esingdami? Hozir pistoletdan olib chiqaman. Bo'pti, man ketdim, hazillashganim xohlagan aytib qil. Lekin bitta gap aytib qo'y, unda ham pistolet bor. Akam degan ko'tingni yotilishi mumkin. U urushqoq qiz, uni fe'liga sen o'rganolmaysan agar o'ylasang. Man sizni, короче, puli lekin boy. Ko'tiga otdi. Kallangga oyog'im bor, yo'qolik. Xo'p, do'stlar. Assalomu alaykum. O'tib keting, bu yerda, iltimos, o'tib keting. Nimcha ko'zingiz, men rolga kirmang. Kirmang, kallangizga uray, kirmang. Kirmang. Kirmang deyapman. Kirmang dedim axir man sizga. Sening haqqing yo'q. Axir men bu yerga kiraman. Ye, kallangizga uray hozirchi. Mana og'zingizgacha qo'lim kirib qoladi. Bo'pti, boring. Pul. Demak, nima degandi u? Puli ko'p degandi. Demak, qizlar pulga o'ch bo'ladi. Menga g'oyavachcha keldi. Oltin. Okey, do'stlar. Xo'p, do'stlar, короче, bu qiz чё-то не то. Xo'p, sekingina uyini ko'rib chiqsamikin, a? Uyga kirishga ruxsat so'rayman. Uyimga kirsam bo'ladimi, do'stlar? Bu nima qilyapti? U qanaqa? Men rolga kirdim. Uyingizga kirsam bo'ladimi? Mayli, kiraver. Agar bitta narsaga desang, uyda kamera bor. Ko'tingni ikkiga ayiraman. Ha, xo'p. Onangnikiga ketayotsami bunga? Ha, mani qizim bu, kallangga. Nimaga tegding? O'zi Kechir bo'ldi. Kechir. Iltimos bari, iltimos. Ko'tingni yorib tashlayman yana bir marta desang. Просто tegatim deydi, xotin chiroyli ekan, maza qilib. Qo'lib maza qildi. Nima? Masqir, mamaras. Короче, ikkalingga sang isqirdi. Tegsamkan, oy oy. Ha, yaxshi. Xo'p, do'stlar, endi sekingina borib, buni uyiga kirib, kamerasi bor ekan. Qo'rqib ketdim. Men o'zimni kameramni joylashtiraman. Uni kamerasini topishib, o'zimni kameramni joylashtirsam, tushundinglar, do'stlar. Demak, men uni bemalol kuzatsam bo'ladi. Kech payt nimalardir qilsam bo'ladi, do'stlar. Nima bu? Nima balo bu? Короче, ket. Xo'p, kech payt tushib qoldi bir pasda. Do'stlar, menga вообще farqi yo'q, do'stlar. Kanalga obuna bo'linglar, do'stlar. Yaqin atrofda biz. Xo'p, endi nima qilayotgandim men? Ha, Jenny. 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 Kiraver. Voy, rahmat. Jenny, salom. Xo'p. Jenny, nima qilyapsan bu yerda? Yu. Bu nima bu? Bu narsamga qaramang, bu mani fonarim. Ye. No. Wait. O. Tushundim, bo'ldi, do'stlar. Tushundim. Men ketishim kerak, Jenny, xo'pmi? Bu yerda men ketdim. Давай, давай, давай. Yes, do'stlar, nima qildim bilmadim, lekin aytib qo'y, do'stlar. Bir narsani aytib qo'yib, kamerani qo'yib ketdim. Degani endi hozir mana bu yerdan ko'rishimiz mumkin degan. Hop, endi qaraychi. Okey va u qo'yibdi. Qani Jenny? Qani? Ha, qani? U nima qilyapti? Bo'pti, короче. Barcha xayr, do'stlar. Obuna va like tugmachasini bosib qo'ying pastda. Keyingi videoga 7 ta like kutiladi.